Hammaga salom do'stlar. Men YouTube'da yangiman. Bugun biz Roblox o'yinida Escape Room'ni o'ynaymiz va Bodystomini olib o'yinni tugatamiz. Qani bo'lmasa ketdik. Hozirda event bo'lmoqda. Daraxtlarni chopib, agonga tashlaymiz. Bu ozgina vaqt o'tadi va albatta natija ham bo'ladi. Sizlar meni podpiska qilib, like va podpiska bosinglar. Sekretar joy. Buni hamma bilsa kerak, sekretar joy dedim. Voy. Yana bir urinib. Hop, hop. Yana bir marta like bosamiz va yana sakraymiz. Sizlar like va meni podpiska qilmayapsizlar. Podpiska ham bosinglar. Kimdir obuna bosish kerak. Yana zo'r joy uchun yana podpiska va like bosamiz. Nimaga o'tmadi deb so'ramoqchi bo'lsalaring, o'tgim kelmay qoldi. Keyin salim kichiganda o'taman albatta. Buning uchun biz 10 ta obunachi bo'lishimiz kerak. Daraxtlarni bitta daraxtdan shunchalik. Agonga tashlaymiz. Agonni. Tsunami ketib qoldi. Bu tsunami. Men yana keldim, o'tkim kelib qoldi endi. Sababi buni oxirga borganda sizlar bilib olasiz. Like bosinglar. Obuna va like kuchaytirdingiz va men o'tishni boshladim. O'tyapman. Yana like bosamiz. Like bosmayapsizlar shekilli. Qanday? Like va obuna. Reykni tushirmaymiz. Qani. Devorga bostirib olish. Bunaqa jinni bo'ladi hozir meni odamim. Tur sakradim. Meni qo'llab quvvatlayapsizlar. Men esa yaxshi o'ynayman. Shu gapimdan keyin hamma obunasini qaytib olyaptimi, like'ini qaytib olyaptimi bilmayman. Qani bo'lmasa daraxt chopamiz ozgina. Agonimizni 12 qilamiz. Katta daraxtdan 3 dona shox tushdi.
Do'stlar, biza bu videoni tugatishga majburmiz. Ikkinchi qismini ko'rmoqchi bo'lsangiz, ko'rishguncha xayr.